Assalomu alaykum, qadrli подписчик larimiz, TVsizlar, sog' salomat, jentrachi akalarimiz. Mana aka, nimadan ko'rib keldingiz, aka? Instagramdan ko'rib. Instagramdan ko'rib keldingiz. Bizaga подписаться bo'lganmiz, aka, реальный? Bo'lganmiz. Bo'lgansiz, gap yo'q, aka. Har ham kuzatib turamiz. Hozir ana shu diska ballonchangizni to'g'risini ayting, aka, qanchaga olasiz? 2 300 ga olib. 2 300 000ga. Buni qayerdan ko'rdingiz, aka, siz? Buni shu Instagramdan. Aksiyaga qo'ygan diskamizni. Aksiya kecha qo'yilgandi. Ha, живой свидетель aka ham o'tiribdilar, реальный. Kommentariyaga javob yozmanglar, taylariga har xil fikrlar yozmanglar, chunki akalarimiz o'zlari kelib diska ballon 2 300 000ga oldi, shundaymi, 2 aka? 300 ga oldim. Hozir- Hozir olibdilar, aka, nasib bo'lsa Gap yaxshi yo'q. chiqaramiz. Gap yo'q. Hozir qo'yib ko'rsatamiz nima qo'yib berganmiz akamizga. Mana akani jentralar, akalar. Mana jentraga. Aziz aka, kecha qo'ygan aksiyadagi diskalaringiz tugadimi, aka? Kobaltchilarga qachon chiqaramiz endi, kobaltchilarga? Bir hafta. Bir hafta ko'pku, aka, bugun chiqarish kerak. Mana akamizga mana shu diska ballonchalarni qo'yib berdik.